Tasavvur qiling, Abduqodir Husanovning to'yi bo'lsa, nimalar bo'ladi? Birinchi navbatda yo Humoda yoki Bunyodkor stadionda to'y bo'lib o'tadi. To'y translyatsiyasi uchun doimgidek Sport va Zo'r TV talashishgan. Taklifnomalar bo'lsa qo'lda 10 baravardan qimmatdan sotilmoqda. To'yni Xayrulla Hamidov o'zining she'rlari bilan ochib berdi. Bo'laman bu kecha e'zoz uchrashuv. Kuyov jo'ralikka bo'lsa Abbosbek Fayzullayev, albatta. Davrani Bunyodkorda uni asosiyga olmagan murabbiy ochib beradi. Bilardim, zo'r bo'lib ketishini, ko'zlari yonib turardi deb. To'yga kelgan Holland, Rodri va Son Hyon Min davrani hech kimga bermay raqsda qizdiradi. Birrovga kelgan Shahlo Ahmedovaga xotinsiz qolgan Pep ko'z olaytirgan. Oston O'runov bo'lsa raqs payti yiqilib jarohat oladi. Anzur Ismoilovni bo'lsa umuman to'ydan xabari yo'q. Voy, yomon bo'pti-da endi hammasi. Voy, tugabdi-da hammasi endi. Lutfulla To'rayev xorazmchada De Bruyne, Doku, Fodenga dars bersa, Salah jimgina chetda iymanib o'tiradi. Grilish bo'lsa Genrixni topib olib, Qoratovni rosa bosadi. Abdurahmon Fozilov Abduqodirga 42 lik Artel televizor sovg'a qilib, hammaga strobar tarqatadi. Latipov bo'lsa doimgidek to'yga ketgan narx bilan andarmon. Mittilar jamoasi to'y tugashiga yetib kelib, bitta rasmcha bilan "Brat, baxtli bo'ling" deb stories qo'yib, sekingina qochib qolishadi. Ha, aytgancha, men ham o'sha to'yda bo'lganman. Mabodoga to'y 30 fevral kuni o'tarsiz. Like bosib, obuna bo'lib, to'yni tezlashtirib yuborishga yordam bering.